Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Elhamdülillahi rabbil alemin. Amma ba'd. Hürmetli Müslüman braderler, Allah'a subhanahu ve ta'ala hamdü sanalar bilsin. Ve sevimli Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'e salavatlar bilsin. Sallallahu aleyhi ve sellem. Bugünkü bizim mavzuyumuz inşallah bu cüden faydalı. Elhamdülillah. Agar it biron idishni yalasa, o'sha idishni qanday tozalashlik yo'llarini sizlarga aytib beraman. Hurmatli musulmon birodarlar, bu juda ham kerakli mavzuli hadis. Bu hadisni men aytganim yo'q. Buni bironta imom Maturidiy aytgan yo'q. To'rtta olim mazhablari ham aytgan yo'q. Buni suflar ham aytgan yo'q. Buni bizda qiyomat kuni shafaat qilguvchi Rasululloh sallallahu aleyhi ve sellem aytkanlar. Kelar unda boshladik. Bismillah ala barakatillah. Hozirgi kunlarda ko'p musulmonlarning uylarida kuchuk boqishadi, it boqishadi. Agar hozir sizlarga Yevropani gapirib bersam, hayron qolasizlar. Yevropada juda ham kuchukka mehr bergan. Rossiyada, Yevropada hattoki kuchukka mulkini tashab ketadi. Lekin biz musulmon biz. Bu hadis xos musulmonlar uchun. Unda yaxshilab eshiting, bilmagan musulmon birodarlarimga buni yetkazing. Opalarimga va singillarimga, akalarimga, ukalarimga. Unda men o'qib va sharhlab beraman va videomda oxirida qanday yuvishlikni ko'rasizlar. Inshaalloh albatta foydasi bor. Payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallam aytadilarki, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم طهور إناء أحدكم اگر sizlarning birontalaringni idishlaring debdi ina in nima bunga qoshiq kosa lagan paqir hamma idishlar kiradi ida walaga fihil kalbu agar sizlarning bironta idishlaringa agar kuchuk o'sha idishlaringni yalasa valag'a nima degani yalasa qosanimi qozondimi qoshiqdimi piyolanimi yalasa nima deyaptilar Rasululloh sallallohu alayhi va sallam ay yaghsilahu sab'a marrat o'shani 7 marta yuvsin deganlar ulahunna bitrob ya'ni o'shani bir marta turpoq bilan yuvsin degan, ya'ni 7 marta yuvilish kerak. Bir marta turpoq bilan va 6 marta chayqiladi. Endi shu hadisni sizlarga sharhlab beraman. Muttafaqun alayh. Imam Buxoriy va Imam Muslimda kelgan hadis. Agar kim arab tilini bilsa, kimda uyida hadis kitoblari bo'lsa, shu hadisni ochib bemalol o'qisa bo'ladi. Alhamdulillah. Endi shu hadisni sizlarga sharhlab beraman. Agar qaysi musulmonning uyida it bo'lsa, o'sha it kelib qozondimi, kosanimi yaladimi, u harom bo'ldi. Bu yerda payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallam kuchuk to'g'risida aytibdi. Kuchuk bilasizlar, og'izdagi so'laki eng xatarli najosat narsa. Hamma biladiki kuchuklar chanqasa va yugurib kelsa, tillari chiqib, ana shu so'lagi eng xatarli. Bu yerda eshakda gapirganlari yo'q. Ilonda, kaltakesak, pishak, mol, qo'ylarda gapirganlari yo'q. Bu yerda itni eng xatarli mana shu kuchukni so'lagi. Bu agar bironta idishga tegdimi, yaladimi, bu najosat bo'ladi. Endi buni tozalashlik qanday? Olasiz kosani bir martaga turpoqni yuvasiz, bir marta turpoqni kinsga 6 marta chayqaysiz, ana shunda toza va halol tohir bo'ladi. Agar shunday qilinmasa, u o'sha idishlar harom bo'ladi. Ana endi hurmatli musulmon birodalar, mana shu hadisdan keyin savollar tug'ilib qolishi mumkin. Agar it kelib sizni qo'lingizni yalasa, kiyimingizni yalaydi, libosingizni yalaydi, nima qilishingiz kerak?
va nima qilishimiz kerak deysiz? Olimlar, vallohu alam, olimlar shu hadisdan fatvo berishganki, agar qo'lingizni ham yalasa, kiyimingizni ham yalasa, kuchuk uni qo'lingizni ham 6-7 marta yuvasiz, bir marta turpoqqa tegizirishingiz kerak, 6 marta chayqasiz, qo'lingiz tohir bo'ladi, ya'ni toza bo'ladi va liboslarga ham. O'shaning uchun hurmatli musulmon birodarlar, ko'p musulmonlarda uyda hozir kuchuklar bor. Farzandlari ushlaydi va kuchuklarga mehr berishgan. Subhanalloh, o'zim guvohi bilan bo'ldim, musulmonlarda uyda kuchuklari bor. Kuchugini o'padi, kuchukka yalaydi, biyiqlaridan yalaydi. Qo'llari bilan kuchukni og'ziga non beradi. Bu eng xatarli narsa, eng najosat narsa. Mana shu xatarli kuchukni so'ylagi. O'shaning uchun ehtiyot bo'linglar, hurmatli musulmonlar. Mana shu mavzuda qayerda xato qilgan bo'lsam, Alloh subhanahu va taolo kechirsin. Alloh taolo yana mavzulik qilsin. Bilmagan musulmon birodarlarimga tarqatinglar, inshaalloh sizlarga ham ajr bo'ladi. Alloh sizlarni o'z panohida asrasin va musofir yurtdagi musulmon birodarlarimni Alloh subhanahu va taolo sizlarni baytiga chaqirsin. Amin ya robbil alamin. Hurmat bilan Baxtiyor, xos musulmonlar uchun assalomu alaykum va rahmatulloh. Fi amanillah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalomu alaykum va rahmatulloh. Hurmatli musulmonlar, hozir men sizlarga inshaalloh shu idishni qanday toza yuvishni o'rgataman. Payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallam aytganday, mana kimda idishini kuchuk yalagan bo'lsa, qoshig'imi, piyolami, yo tarelkami, yo lagantmi, qoshig'imi, qazonmi, bularni qanday tohir qilib yuvishlikni sizlarga o'rgataman. Bu hammasi sunnatda kelgan va alhamdulillah, inshaalloh bu sizlarga katta foyda bo'ladi. Qanday yuviladi? Masalan, mana shuni kuchuk yalagan, yo qoshiqda yalagan. Qanday? Birinchi martasiga turpoqda olamiz. Turpoq mana, turpoq yuviladi mana. Rasulullohimiz 7 marta yuviladi deganlar, shuni bittasi avval birinchi turpoq bilan mana. Turpoq mana. Hamma joyini turpoq qildilaring. Ana endi yuviladi. Mana. Bir, mana yuvildi birinchi martaga. Mana 2. Uch, to'rt, besh, mana 6 marta yuvildi. Birinchi martasiga turpoq bilan yuvdik, keyin 6 marta suvga chayqadik. Mana shu tohir bo'ldi, alhamdulillah. Buni kuchuk yalagan edi, biz birinchi marta turpoq bilan yuvdik, keyin 6 marta chayqadik. Mana shu tohir bo'ldi, alhamdulillah. Ya'ni halol bo'ldi, alhamdulillah. Mana endi qoshiqda ham shunday. Qoshiqda ham birinchi marta qum turpoq bilan yuvamiz, mana hamma joyini. Alhamdulillah. Mana endi yuvamiz. Bir, ikki, uch, to'rt, besh, olti. Mana bu ham tohir bo'ldi. Bular halol bo'ldi, alhamdulillah. Endi lagantlar bo'lishi mumkin. Endi menda hozircha lagantni maqvanim tarilkani qildim. Buni ham kuchuklar yalagan bo'lsa, buni ham mana shunday hamma joyini mana turpoq qilib yuvib, birinchi martasiga mana hamma joyiga. Ana endi yuvamiz. Bir, mana bir marta yuvildi. Mana ikki. Mana bu uch.
Mana 4. Mana 5. Mana bu 6. Alhamdulillah. Mana şu 3tasini küçük yaraganida deb misolsaga keltirdim. Mana 7 marta yuvish kerak. Bittasiga turpoq bilan 6 marta chayqadik. Mana shular tohir bo'ldi, ya'ni halol bo'ldi. Kimlar qazonini yuvishi mumkin, kimlarga stakanga bo'lishi mumkin. Mana shunday yuvsa inshaalloh idishlarimiz halol bo'ladi. Mana turpoq bilan biz halol qildik. Buni payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallam 1400 yil oldin bizga o'rgatib ketganlar. Bir xil singillarimiz bilmasa, bir xil onaxonlarimiz bilmasa, mana shuna yuvsa halol bo'ladi. Savol berishlari mumkin. Qazondichi, yo flagdimi, yo paqirdimi? Hammasini ana shuna yuvasiz, tohir bo'ladi. Alloh taolo har bir xonadonga fayzi baraka bersin va mavzularimiz davomli bo'lsin. İnşallah yana sizlarga kerakli mavzular qilamiz. Assalomu alaykum va rahmatulloh. Fi amanillah.